Qo'lim qaltiryapti, ishoning, haligacha o'zi ekan. Shanga ham, xudo xohlasa, mana shu tez kunlarda oilamiz nomidan zo'r narsa olib beramiz. Endi kichkinagina bo'ladi-yu, lekin juda ham xursand bo'lasiz. Assalomu alaykum barchaga. Yana bir orzularimdan bittasini amalga oshirmoqchiman. Xudo xohlasa, hadyaga shu mashinani oldim. Emotsiyalari juda zo'r bo'ladi deb o'ylayman. Shunisi qanaqadir boshqacha bo'ladi deb o'ylab turaman. Sog'indim sen bilan. Ha, Jonim sog'indim, jonim sog'indim. Endi yana sovg'am bor senga. Ochib ko'r nimaligini. Qachon, qachon sog'indim yomon, yomon, jonim sog'indim yomon, yomon, qalbimda armon, armon, armon. Taassurotlaring qanaqa? Man umuman kutmagandim, mana bunaqa narsa bo'ladi ham deb xayolimga ham kelmadi. Odam uyalyapti, tush ko'rayotganga o'xshaysan. Xudo xohlasa, inshaalloh duo qilib tursang, senga vertolyot ham, samolyot ham olib beraman.